Aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish, qish-bahor oylari uchun mahsulotlar zaxirasini yaratish maqsadida Surxondaryo viloyatida ishlar qizg'in boshlab yuborildi. Vohaning Jarqo'rg'on va Qumqo'rg'on tumanlarida boshoqli dondan bo'shigan yer maydonlariga oziq-ovqat bob ekinlarining tezpishar navlarini qisqa muddatlarda takroriy ekin sifatida ekish yumushlari jadal olib borilmoqda. Sanjar Allaberdiyev lavhasi aynan shu mavzuda. Davlatimiz rahbarining yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida joylarda aholiga yer maydonlari ajratib berilmoqda. Bu orqali temir, ayollar, yoshlar daftarlarida ro'yxatda turgan, tashqi mehnat migratsiyasidan qaytgan, yerga ehtiyojmand yurtdoshlarimizning takroriy ekin ekib, qo'shimcha daromad topishiga imkoniyat yaratilmoqda. Surxondaryo viloyatida g'alladan bo'shagan 89 ming gektar yer maydonlariga takroriy ekin sifatida qishloq xo'jaligi ekinlarini joylashtirish prognoz ko'rsatkichlari ishlab chiqilgan. Yetishtirilgan mahsulotlarni kafolatli xarid qilish tizimini yo'lga qo'yish maqsadida tumandagi tomoq xizmati korxonalari, mahallalardagi lider tadbirkorlar, shuningdek fermer xo'jaliklari biriktirilmoqda. Urug' ko'chatlar uchun 5-10 million so'mgacha imtiyozli ravishda kreditlar ajratiladi. Yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari ularga biriktirilgan eksportyor korxonalar orqali ichki va tashqi bozorlarimizga tizimli ravishda yetkazib berilib, sotish yo'lga qo'yiladi. Ayni kunlarda Jarqo'rg'on tumanida ham 8156 gektar hosildan bo'shagan yer maydoniga takroriy ekin ekish ishlari boshlab yuborildi. Ba'zi dalalarda ekinlar unib chiqqanligi ham ko'zga tashlanadi. Yurtdoshlarimizga 20 sotixdan shudgorlangan va ekin ekish uchun tayyor g'alladan bo'shagan yerlar bir kontur, bir mahsulot tamoyili asosida urug'liklari bilan birga berilyapti. Qumqo'rg'on tumanining Jidali mahallasi hududidagi fermer xo'jaliklarining g'alladan bo'shagan maydonlaridan og'ir toifadagi profilaktik hisobda turuvchi va ajrim yoqasidagi oila vakillariga 20 sotix yer, 20 kilogram urug'lik va zarur mineral o'g'itlar bilan birga berilmoqda. G'alladan bo'shagan yerlarga bizlarga 20 sotdan yer bermoqda. Yerni shugurlashib berishdi. Tayyor holda urug'ni ham qarashyapti. Bu yerda oilamizni birgalikda mehnat qilib, o'z daromadimizga erishamiz. Tumanda jadval bo'yicha har kuni 642 gektar yerga ekin ekilyapti. Jumladan 356 gektarga sabzavot, 6571 gektar maydonga dukkakli, 1415 gektarga esa oziq-ovqat ekinlar ekilishi rejalashtirilgan. Qumqo'rg'on tumanimizda 8537 gektar g'alla maydonidan bo'shagan yerlar bo'lib, ushbu g'alla maydonlarining 7900 gektari bugungi kunda 1200 ta yoshga bo'lib berish ko'zda tutilgan. Qolaversa 240 gektar maydon hamda har bir tumandan 100 ta yoshga 5 gektardan 500 gektar yerlar bo'lib berilmoqda. Joriy yilda vohada takroriy ekin ekiladigan yerlarning 12539 gektariga sabzavot, 2041 gektariga poliz, 35387 gektariga esa dukkakli don hamda 20280 gektar yerga oziq-ovqat va boshqa turdagi ekinlar ekilishi belgilangan. Mazkur yer maydonlari 23415 nafar fermer xo'jaligi a'zolari, 4240 nafar yoshlar va ijtimoiy daftarlarga kiritilgan 16325 nafar vohaliklarga taqsimlangan. Buning natijasida viloyatda qariyb 43980 nafar kishining bandligi ta'minlanib, daromadi yanada oshadi.